Uçburçak bisik hırsalarının hosaları. Çizmada A, B, S uçburçak tasvirlangan. Uni tomonlari A, B va S lar bilan belgilangan. Endi uçburçakning bisik hırsalarını o'tkazamiz. Uçburçakning uchala bisik hırsası ham bitta nuqta orqali o'tadi. Ya'ni bisik hırsalar bir nuqtada kesishadi. Mana yana qaytadan ko'ramiz. Uchala bisektrisa ham bitta nuqta orqali o'tadi. Mana bu nuqta belgilangan, mana bu nuqta orqali o'tyapti. Yana bisektrisaga oid asosiy formulalarni keltirib o'tamiz. Mana CD bisektrisa C tomonini ikkita kesmaga ajratyapti. Ularni biz x va y lar bilan belgilaylik. Bu holda a ko'paytiruv x B ko'paytiruv y ga teng bo'ladi. Yoki bu tenglikni boshqacha qilib yozishimiz ham mumkin. X taqsim y B taqsim a ga teng. Yoki boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, x va y lar B va a tomonga mos ravishda proporsional bo'ladi. Va navbatdagi formula. Uchburchakning C tomoniga tushirilgan bisektrisasi LC bilan belgilaylik uni. Quyidagi formula bilan topiladi. LC teng suratda 2 yildiz ostida AB, mahrajda A plus B ko'paytiruv, yildiz ostida P ko'paytiruv P minus C. Mana shu formula bilan topiladi. Bu yerda P uchburchakning yarim perimetri. Ya'ni A plus B plus C taqsim 2 ga teng. LC'ni, ya'ni C tomonga tushirilgan bisektrisani mana bu formula bilan ham topishimiz mumkin. Ya'ni a ko'paytiruv b yon tomonlarini ko'paytmasi minus x ko'paytiruv y. X ko'paytiruv y. Xo'p, navbatdagi bisektrisani xossasi. Mana uchburchakning uchidan bisektrisa chiqarilgan. Bisektrisada ixtiyoriy d nuqtani olamiz. D nuqtadan tomonlarga perpendikulyarlar tushirilgan. Biri P bilan belgilangan, ikkinchisi Q bilan belgilangan. P Q ga teng bo'ladi. Bisektrisa ustidan olingan ixtiyoriy nuqta D nuqta uchun P kesma Q kesmaga teng bo'ladi. Mana shu chizma uchun P ning qiymati 2.6, Q ning qiymati ham 2.6. Mana D nuqtani harakatlantirib ko'raylik. Mana bu yerda qiymatlar o'zgaryapti, lekin P ning Q ga tengligi saqlanib qolyapti. Uch burchakni holatini o'zgartiraylik. Bisektrisa P va Q ning qiymatlari o'zgaryapti, lekin ularning tengligi saqlanyapti. Bisektrisa ustidan olingan ixtiyoriy bisektrisadan olingan ixtiyoriy d nuqta uchun bu masofalar teng bo'ladi.